But I'm not shaking. Dead or alive, I'll never be breaking. It's a jungle out here. So much darkness, darkness. Until, but I will keep fighting. I will keep fighting for you. Never quit trying. I will keep fighting for you, for you. I'm a survivor. I'm a survivor. And I'm gonna make it through. Keep fighting. I will keep fighting. Avvalambor assalomu alaykum. Davra kechamizni bazagi bo'lib kelgan katta-yu kichiklarimiz. Lafz qilib lazzat olgan otaxonlar, farishtadek onajonlarimiz, opa-beka singillar. Zamona yurtning davomi uka jigarlarimiz, bugun sizlar bilan viloyatimizning eng bir og'zi bir mehmon so'ygan mashqalalarimiz. Mustaqiflarning mashqalasida, Shariflarning oilasida to'y sababchilarimiz. Ukalarimiz Davlatjon, ukalarimiz Enajonning nikoh to'y kechasiga xush keldingiz deymiz. Bugun yana birgalashib asal asal kechamizning nikoh to'y tomoshamizning mehmon muxlisi bo'lib yig'ilgan aziz do'stlarimiz, bugun sizlar bilan bag'ri butun diydor ko'rishganlarimizga xursandmiz. Shahrimizni mehmon so'ygan og'zibir oilalari, qolaversa ukajonlarimiz, oqshom shahzodasi, kuyov bolamiz Davlatjon, ukalarimiz Enajonning nikoh to'y kechasi Libo viloyatimizning eng bir go'zal, izzataboy bo'lgan to'y mekanlarimiz Zileyxa to'y mekanida ballanib turgan ekan. Bunga hammamiz mehmon bo'lib yig'ilib qoldik aziz do'stlar. Shu kun davra tomosha kelganlar azizlarimiz, ilohim uylantirmagan uylantirsinlar, qizni chiqarmagan chiqarsinlar. Befarzandlarga Allohim farzand bersin deb shu kungi nikoh to'y tomoshamizni ochiq deb ig'lon qilmay uchun to'y dasturxonni oldidan qo'zgamga uzr so'rab, xalqimiz yurtimizning yosh yosh shogirdlari san'at bosaqonasini ko'rkazan xalq sevimli xonandamiz hoji borigan hoji akalarimiz Imom akam Yo'lliyev, sizlar qarsoqlaringiz sozandaning muzikasi bilan davriga chaqirib, shu akamizning bismillosi bilan, og'amizning duosi bilan shu kungi to'y kechani ochiq deb e'lon qilamiz. Chaling, chapaklaringiz arziydi. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, qudalar, qarindoshlar. Hammalaringizni xush ko'rdik. Ana bugun shaharimizning eng bir go'zal to'y makonlarining biri Züleyxa to'y makonida to'y tutib o'tiribmiz. Yoshlarimiz uzoq yurtda. U yoqda ham to'y bo'lib o'tiradi. Ular ham shuniki toplanishib, oh, hey. Rahmat. Mana to'yimizda bir yaxshi ukamiz to'yi olib borib o'tiribdilar. Size ustunlik orzu etaman. Joningiz sog' bo'lsin. Eng yaxshi ko'rgan shogirdlarimdan biri Zakirjon, Zakirjon Jo'rayev to'yda xizmatda. Nasib bo'lsa bir yaxshi etib o'tirali yoshlarning to'ylarini. Yoshlar baxtli bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. To'ylarimiz ochiq, yeb ichib o'tiringlar. Ta to'y egalari javob berincha gidish yo'q. Hammalaringizga yoqimli ishtaha. To'yimizni boshladik. Rahmat, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Birgina zo'r etib chapak chaling, arziydi og'aylarimiz. Ko'p rahmat usta. Shu Xudo yo'l bersa, nasib bo'lsa, shu ustani ham bir ashulalardan ham eshitamiz. Yana azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, shu to'y tomosha boshlamazdan bir ancha anchalardan bir taklif tushib qoldi. Bugun oyoq ustiga yurganlar keldilar, faqat shu to'yi ko'raman deb dunyosini chalishib ketgan insonlarimiz ancha og'aylar. Keling, oramizdan ergetgan farzand kuyov zurriyatlarni yuraginda yashab yurgan davra kechamizda kuyov bolamizning buvajon momajonlari, davramizda Ochilgul momamizning buvajonlari, O'rinboy buvalarimizning, xususan ham qolaversa Enajon ukamizning dadalari Jo'ra akamizning ruh arvoylarini shod edib, og'aylar, agar usuli bo'lsa, o'rnlarimizdan turib bir minutlik dimishlik bilan shu oramizdan o'tganlari bir dimishlik bilan yolqab o'tadi og'aylarimiz, iltimos. Rahmat, sog' bo'ling og'aylarimiz, izzatingiz Allohdan qaytsin, o'likini silagan derishiga hurmat bildirdi og'aylarimiz. Osmondagi yulduzlar birini otasi, birini onasi, keling shu azizlara bermagan baxtni, yoshni Alloh shu kelin kuyovimizga bersinlar deymiz. Qolaversa o'zlari ham kelin kuyovimiz musofirda ekanlar. Hozir Xudo nasib qilganin yurtimizning professional kameraman, fotograf yigitlarimiz, Maqsad studiyani yigitlari bugun sara efir ochib, jonli yayinda kelin kuyovni ko'ramiz, sizlarni ko'radilar. Rahmat opajon, rahmat. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, rahmat. Efirda ko'ramiz kelin kuyovimizni. Niyatlaringizni aytasizlar. Rahmat opajon. Niyatlaringizni aytasizlar, tabriklab qo'yasizlar, birgalashib o'ynab kelib shu to'yni zo'r etib o'tkazamiz degan umidlarimiz bor. Qolaversa, shu kun davraga sizlar bodiga bot, izzatingizga ham hurmat etib, ancha yillab xalqimizni to'ylari borib, qo'shiqlari bilan cho'g' tushirib yurgan bilbil ovozli, shakar so'zli yurtimizni yildiz san'atkorlarining biri desak yanglish bo'lmaydi. O'ziga munosib bo'lgan ustoz sazandalari bilan Zakirbek Jo'rayev bugun sana xizmat qiladilar. Qolaversa, yoshlarimizning kuysagi bo'lgan самый зажигающий, самый популярный диджей Лебапского вилаята. Сегодня в зале будет работать диджей Ихтик, дорогие друзья. Bugun yana bir bora hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Hammangizga yaxshi dam deyich, hammalaringizga kayfiyat. Zakirbek Jo'rayevning qo'shiqlari faqat sizlar uchun. Ketdik esa. Saharlar uyg'onib dilim yoniga bir zumgina bo'lsa ham qolmak yoningda Yigit tirab kezasan halol olmasmisan tushdim joningda nigoram nigoram Nigaram, nigaram. Sharobin ichdi bu yurak. Mana yana nima qilay, o'z o'rnidan kechdi bu yurak. Ishonaver, sendan o'zga hammasidan kechdi bu yurak. Bu degani unga faqat va birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas, sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Mana yana devonaman, sensizlikda ko'r holim xarob. Mana yana ichkim keldi qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas, sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. O'g'ling bo'lsin tilla o'ynagan, qizing bo'lsin o'z ustiga to'ymagan. O'g'ling bo'lsin tilla oshiq o'ynagan, qizing bo'lsin o'z ustiga to'ymagan. Do'sting bo'lsin sirlaringni sotmagan. Armonlar aylanib osmon bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin. Qo'shning bo'lsin devorni buzmagan. Armonlar aylanib osmon bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin. bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin. Singling bo'lsin sobirda yig'lagan, armonlar aylanib osmon bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin. Osmonlar aylanib armon bo'lmasin. Yoring bo'lsin birov bilan yurmagan, armonlar aylanib osmon bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin, osmonlar aylanib armon bo'lmasin. Sochlaringni sariqa bo'yoq nima qilasan? Saçasından mulayim qarab nima qilasan? Sochlaringni sariqa bo'yab nima qilasan? Saçasından mulayim qarab nima qilasan? Qara ko'zni sanamcha yaxshi bilasan, ko'ksimdagi dardimni so'rab nima qilasan? Qara ko'zni sanamcha yaxshi bilasan, qayda vafo bormi deb so'rab nima qilasan? Sen so'rasizga so'z ulab nima qilasan? O'zingni deb mani deb qiynab nima qilasan? Qara ko'zni sanamjon o'zing yaxshi bilasan, ko'ksimdagi dardimni so'rab nima qilasan? Yaxshi bilasan, qayda vafo bormi deb so'rab nima qilasan? Ko'ksimdagi dardimni so'rab nima qilasan? Qara ko'zni sanamcha o'zing yaxshi bilasan, qayda vafo bormi deb Şişesi bilen dilim bağlan, Hasret ötüben bağrım dağlan. Şişesi bilen dilim bağlan, Hasret ötüben bağrım dağlan. Bir yıldır yılga karab yıllan, Bir yıldır yılga karab yıllan. Sakin gitmezsen anlayar, Sakin gitmezsen anlayar. Karanfilin beni perişan kılma, Sancarı ben bağrımda durma. Gel geliyorum çeşme giriyan bulma, Sakin ben anlayar. Gel geliyorum çeşme giriyan bulma, Sakin ben anlayar. Karbaşı çınavşın biridir, Canım anlaşın rakipler sözüdür. Karbaşı çınavşın biridir, Canım anlaşın rakipler sözüdür. Ben yarışım bası dizidir, Sakin ben anlayayım. Ben yarışım bası dizidir, Sakin ben anlayayım. Ben sayfayım gülüzeyim, Sakin ben anlayayım. Ben sayfayım gülüzeyim, Sakin ben anlayayım. Alın sen sabrını yatır kanam, Alın sen sabrını yatır kanam. Sakin ben anlayayım, Sakin ben anlayayım. Sakin ben anlayayım. Rahmat, sog' bo'linglar. Yuragi toza, ko'ngli pok. Shu Zokirbekning eshiklari tirtiratgandan to'ylab degan umidda bo'ladi. Zokirbekka, gruppasiga, rohasa qizlarimizga rahmat aytib, rahmatning kattasini sizlarga aytamiz. Sizlarga rahmat. San'atkorlarga to'yda kutaringizga rahmat. Akalarimiz yomon bojasini ko'rantak, opalarim gundashini ko'rantak kutib qo'ydingizlar. Abi chapak chamiysizmi? Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Chapak chalan dillaringiz dard ko'rmas sog'aylarimiz. Keling shu yerda to'yimizning eng boshidan birinchilik bir tabrik bilan boshlamakka umidimiz bor og'aylarimiz. Dar qarinda dalashan, bir hovlida o'ynashan. Ukajonimiz Enajon ukamizning shu to'yga kelib yetishmagan akajonlari davramizda Otajon akamiz, Sultonjon akamizning oldindan kelin kuyovimizga baxt, sog'lik, omad, taxt so'rab yana bir bor aziz do'stlarimiz shu to'y tomoshamizni davom etamiz. Avvalambor ilotimizda aytadilar, choyim shammas bo'lmaydi, to'yim ammamsiz bo'lmaydi. Keling azizlarimiz, shu kun davrada to'ylagan nikoh to'y mikrofon yoniga to'y dasturxoni oldidan qo'zgamga uzr so'rab, hurmat amak bilan kelinoyimizning amakijon ammalari, yengajon yeznalaridan so'z nobotini eshitamiz deb qolaversalar, Zeynep ammamizning yo'lboshchiligida amaki amma yengalar sizlarni muzika bilan davraga kutamiz kelsangizlar. Maestro. Men hem şu öz gezegimde bu yaş çatıncaları, durmuş toyları bilen çın yürekten kutlayman. Bugün yaxşı yaxşı arzular aydıladı, yaxşı yaxşı sözler aydıladı. Xudaycan hemmesi hasıl olsun. Enecan bilen, Devlet canım, Xudaycan baxtlı, taxtlı olsunlar. Oğullu, kızlı olsunlar, devletli, dövranlı olsunlar, aktıklı, çoğuluklu olsunlar Xudaycan. Ömürleri uzun olsun, canları sağ olsun. Həmişə güler yüzleri bunların solmasın. Kudalara hem nime, gelinleriniz kutlu olsun, ayakları düşümlü olsun. Başı həmişə aşağı olsun, dilleri süycü olsun. Həmişə kayın taraflarını kollayıp şolar bilen bileğine bolup yürüsün Xudaycan. Sizlere hem nime, emme halaları, Sizlere hem Xudaycan uzak ömür versin, sağlığınızı versin. Bu yaş çatıncaların bahtlı durmuşlarını görüp bunlara kuvanıp yürümek sizlere de bizlere de nasip etsin Xudaycan. Rahmat, sog' bo'linglar. Bu chiroyli so'zlarga birgina zo'r deb qarsak chalsangizlar arziydi. Chapak chalan ellaringiz dard ko'rmasin. Ko'p rahmat. Salomat bo'linglar. Yana bir bor azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, to'y tomoshani davom etib, qolaversa shu yerda Maqsad studiyaning yigitlari efir ochib turibdilar. Kelin kuyovimizni tomosha qilamiz, love istoriyasiga tomosha qilamiz. Qolaversa shu kungi aytgan tabriklaringizni, shu kungi aytgan duo niyatlaringizni kelin kuyovimiz musofirda ko'radilar, eshitadilar, fiksirat qiladilar. Qolaversa shu kun davriga kelib yana bir bora ko'ngillaringizga yetgani kela yoshimiz adresiga orzu aytaman deganlar, sovg'a serpoy topshiraman deganlaringizdan bor bo'lsalar, bemoza qilmosdan to'y tomoshamizni taklif qilib qo'yamiz. Qolaversa ham shu kun davrida Bobushan aka, Bobush aka, usta shu tutotan to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov bolani oyoq tushsin, o'zingiz ukangizdek oralaringizda o'rin top qo'ysin. Sizning odingizdan, shu Choriyevlarning odidan shu kelin kuyovimize bol bol şanslar diliyorum. Çiftlerimize mutluluklar diliyorum. Güllere özenmesin, güller onlara özensin. Onlar çok güzel insan. Sevgili sahip misafirlerimiz, çiftlerimiz için alkış istiyorum. Alkışları hiç duymuyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık. Musafirini bitirib, farzandlari bo'lgan payti ham sizlar bilan birgalashib, shunday asal asal oilalarda to'y tutib o'tirmak sizlarga hammangizga Xudodan nasib qilsin deb to'y tomoshamizni davom etamiz degan umiddamiz. Stollarni qator qator qo'ydiran, shu to'ylarda biyromallar so'ydiran, mehmonlarga aroq suvlar qo'ydiran, Shuhrat akamiza, Nigora yengamiza, Faxriddin aka, Makira xola to'ylar muborak bo'lsin. Ochilgan yoshlaring baxti. Muborak bo'lsin to'yingiz. Topishganlaring tilladan toqti. Muborak bo'lsin to'yingiz. Kudalar bugun ruxsat berdilar. To'y kechaga tayyorlik ko'rdilar. Enajon ukamizni davlat jona berdilar. Xudolar tutgan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ochilgan yoshlaring baxti. Muborak bo'lsin to'yingiz. Topishganlaring tilladan toqti. Muborak bo'lsin to'yingiz. To'ya boring, yoshlular boshlar. To'ya boringlar arak şampanası Yeb ichinglar qarindoshlar. Guningiz ham yosh bo'lar. Rustam Tamadaning adından to'ylaringizni qutlayan. Go'r o'g'li tak er ishini bitiran. To'ya bugun Zakir Bekni DJ Ixtikami getiren. Bugun barcha barchalar xursand qilganlar. Buvajon akamizni, Nasiba yengamizni, Zeynad amma to'ylar muborak bo'lsin. O'ylanishib o'tirmanglar. Buvajon aka to'ylar muborak bo'lsin. Bobush aka oilangiz bilan bugun sizlar bilan davrada diydor ko'rishganimga xursandman akajon. Muborak bo'lsin. Yuragida o'ti borlar, ormada qolmaysizlar. O'tirmakdan foyda yo'q, o'tirmakdan sira-siradan chorchiymiz. Davra kechamizni usta Imom akam, Imom Yo'liyev xalqqa xizmat ko'rsatgan artist, xalq sevimli xonanda, yosh yosh shogirdlarga san'atning bo'saqalasini ko'rsatgan ustozimiz. Hoja borgan hoji akalarimiz. Shu yerda Zakirjon bir minut keling aka. Shu adashmasam rahmat, Husanjon, rahmat. Shu Zakirjon ukamiz Zakir Jo'rayevning ustozi, xalifasi ko'p-ko'p yuraklarda ashulasi bilan, qo'shiqlari bilan chiziq chizigidan shu ukamiz Otajon Jo'rayevning shogirdlari bu. Otajon Jo'rayev ham Imom akamning shogirdlari. Ana shu kun aka ustozimdan eshitali, shu ustozlar bir qutlasin, so'ng to'y olib boraman degan yigitlaring bir ekan aka. Barakallah. Zakircan kimin şagirdi olsa hem patyanı benden aldı. Doğru mu Zakircan? Benim şagirdim bu. Bezariyam, bekesem, giriftarım, giriftarım aman. Ömrümde gezmerem gülü gülüzar seyline. Fasli bahar istemerem gül olmasa. Gülzar seylin neylerem eğer gül olmasa. Aman ey aman. Gari dağlar, kar bolar, karsız bolmaz. Yigit başı aman bolsa, Allah bolar, malsız bolmaz. Aman ey, aman. Qo'sha qarisin. Salomat bo'l. Rahmat, salomat bo'lasizlar. Turkmanistonga xizmat ko'rsatgan artist, Turkmaniston o'tkazgan artisti. Ustozimiz Imom akam Yo'liyevga rahmat deymiz. Yana bir bor, aziz do'stlarimiz, hurmatli mehmonlar, to'y tomoshani davom etib, ko'ngil azga o'tgani ikkala yoshimizning nikoh to'y kechasini barcha burcha mehmoni bo'lib yig'ilib qoldik. Yaring davra kechamizni asal asal so'z navbat bilan davom etishga. Hurmat amak bilan kelinningizni qadami muborak bo'lsin deb. Ukajonimiz Davlatjonning xolajonlaridan, gullalajonlaridan, doyijon yenga yeznalaridan so'z navbatini eshitamiz deb. Davrada to'ylagan nikoh to'y mikrofon yoniga kuyov bolamizning xolalarini, doyijon yenga yeznalarini muzika bilan davraga kutamiz kelsalar. Marhamat. Qadamingizda hasanat. Shu tutib o'tirgan to'ylaringiz qutlu muborak bo'lsin. Ilohim, uylantirmaganda uylantirsinlar, chiqarmagan chiqarsinlar. Befarzandga Alloh farzand bersin. Davlatjon akamiz, Enajon akamiz yana musofirda ekanlar. Shu musofirlarni bitirib, bola chaqalarni ko'p bo'lib, sizlar bilan birgalashib o'ynab kulgan Xudo nasib qilsin deb doyilarimizdan, xolalar, yengalarimizdan so'z navoda eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qadrdon qarindoshlar, to'qqidalar. Nigora, Shuhrat muborak bo'lsin. Kuyov, kelin muborak bo'lsin sizlarga ham. To'ydan to'yga ulashsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Faxriddin, senga ham edan xizmatlari rahmat. Faxri jiyanim, senga ham edanlari rahmat. Ana bugun yaxshi to'ylar bo'lib o'tirgan qarindoshlar, xudolar o'tirib hammamiz. Sizlar ham mana edan xizmatlari rahmat. To'ylardan qaytsin. Nigora ham, sizlar ham baxtli bo'lsin. Kelin bilan kuyov hammangizlar ham. Alloh. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan gelen aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Xudolar, sizlarga kuyov muborak bo'lsin, bizlarga ham kelin muborak bo'lsin. Uzoqdan Nigorajon, Zulfiya jiyanim. Sizlar ham Xudo to'ylar muborak bo'lsin. Yana nevara kelinimizning, nevara o'g'limizning jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsinlar. Kelinimiz ham gelen joyida tashtak o'rnashib, qo'shandi bilan qo'sha qarisinlar. Xudoyim hammani shu muroda yetishtirsin. Ana shu Zulfiya jiyanimning adından, Mahirangning adından, Nigora jiyanning adından hammalaringizni bu to'ylar muborak bo'lsin. Ava, xush kelibsizlar. To'ylarimiz yaxshi bo'lib o'tiran, Xudojonim, shularning indiki yil chilla to'ylarida o'tirmag'am hammamizga nasib etsin. Men ham katta xolasi bularga. Ay Mahira, Faxriddin, Nigora jiyanim, sizlarga to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov, kelin, xudolar, sizlarga kuyov muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Hamisha shundoq kulib, o'ynab o'tirmoq nasib etsin hammamizga. Allohjon ularning baxtına ko'z tegmasin. Baxtli, taxtli bo'lib yashasinlar. Nigora, to'ylar muborak bo'lsin. Kelining oyog'i tushumli bo'lsin. Uyingga baxt, davlat oyog'ina cholashib kelsin. Mahira, Baxezda to'ylar muborak bo'lsin, Nigor, to'ylar muborak bo'lsin. Toponlaring hamisha shunikidak to'ylaringga gitsin. Opa, sizning ham toponlaringiz hamisha shunaqa nevaralaringizning to'ylariga gitsin. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinning ham oyog'i tushumli bo'lsin. Baxt, davlat bilan oyog'i cholashib kelsin. Podarkalarimiz. Ay, Mahira, uka. Faxri, yo'q. To'ylar muborak bo'lsin. Nigora, kelin muborak bo'lsin. Xudolar ham kuyov muborak bo'lsin. Ova, hamisha shunikidak to'ylarda yurganlar. Ova. To'ylar ham qutlu bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Ben kelin. Rahmat, salomat bo'linglar. El podargalaringiz yodgor bo'lsin. Chapak chamandalar deb xafa bo'lmanglar. Muzika ko'p beramizmi? Qani? Serbolaringiz yodgor bo'lsin. Ko'p rahmat. To'y kechamiz davom etamiz. Молодцы. Qani, uzr, uzr. Uzr, aka, rahmat. Maqsad studiyani yigitlari, qani bir birgalashib bir foto chekib qo'ysangizlar. Qani xolalar, tog'alar, birgalashib bir suratlarga tushib qo'ying. Bu foto chekalim. Для семейного альбома, mashqala albomi uchun. Keling azizlarimiz, yana bir bora to'y kechamiz davom etamiz. To'y kuniga il kunim, to'yni tuzi yarashar. Xudur karam muqaddas, buning dabi yarashar. Shod shodiyan siz bilan, to'y libosi biz bilan. Sho'ri sho'ri so'zlaring o'g'il qiza yarashar. Do'stlar jonajon bo'lar. Do'stlar mehribon bo'lar. To'yda niyat kam bo'lar. Sharvat o'zi yarashar. Hurmati bor yaxshining, yurakinda noqshining, to'y gecada boqishining aydim sozi yarashar. Bugun o'ziga munosib bo'lgan ustoz sozandalari bilan xalq sevimli xonandalarimizning biri Zakirjon ukam Jo'rayev bugun sizlarga xizmat qiladilar. Yuragida o'tiborlar, armonda komislar, o'ynab yetishmadik demanglar. Zo'r zo'r ashulalari bilan. Qolaversa beramiz. Zakirjonning kompozitsiyalariga ikkita raqsa qizimizning raqsiga ham tomosha qilib, birda o'ynab kelamiz. Davra sizlarniki. Ketdik esa. Onajon o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul teray, hammasini sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Hey, dasta dasta gul teray, hammasini sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon O'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar beringlar, o'ynasa yaxshi kunda o'ynasin. Otalar o'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar beringlar, o'ynasa yaxshi kunda o'ynasin. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Красавчик, брат. Ну что, друзья, едем дальше. Приглашаем всех наших гостей на танцплощадку. С этим еще раз поздравляем наших молодожен. Желаем удачи, успехов и самого лучшего в жизни. Друзья, это свадьба. Оторвемся по полной программе. Веселее, веселее! Katıla katıla bir sözünü geçiremedim karına. Se, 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 se. Güley romanına katıla katıla bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye veremedin ağzını payını vermeysin. Ula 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 sen bir gelir bile etmeysin. Ula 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 bu halim ullayı terkeysin. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Güley romanına katıla katıla. И немножко арабского, да? Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seydi Mansur ya baba, نجيك نزور ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seydi Mansur ya baba. Hey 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 ya baba. أشهد بالله يا بابا ما شفت سوى يا بابا جرح الحبيب يا بابا علاش صعيب واش خالي فيه منهوج عليه واشهد بالله ما شفت سوى ونجيك يا سيدي ونجيك يا سيدي مش موافقين مش موافقين والنار في قلبي النار في قلبي ضحك وايدي ضحك وايدي. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا نجيك نزور يا بابا. И мой любимый трек. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Bomba kızlar burada acayip parti gel de durma. Aa, etekler çok kısa ne fıstıklar var gel de bakma. Darbukalar ziller çılgın sesler kovalır yerler. Kaliteli poplar çılgın danslar ateşli kızlar. Bombastik biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin gör bak eliyorum. Artık tutmayın beni bum bum geliyorum. Of şekerim benim sizi kutlarım yerim. Of of yarim yarim dayanamam yandım bittim. Of şekerim benim sizi kutlarım yerim. Of of yarim yarim dayanamam yandım bittim bittim bittim. Ну что, друзья, не расслабляемся. Чуть-чуть поменяли стиль. Блогеры ТикТока. В данное время этот трек даже еще не вышел. И латино! А что так тихо? Или, или, или! Ручки выше! Еще, еще, еще! И Alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Put your hands up. Put your hands up. Немножко R&B. Серега моя, родная моя. Çaraları öçür, kapıları yap, sese gulağa vur, beni Pacquiao. Bala durşuna su, edil 8 yap, edil double move, 2 2 yan, edil 2 yaş, şekil peki kaptalı, nete bu del, göze kaptarı, kelesine girce, bana taptarak, kereket etmeli ole muňa ýaltalar, atmaly öş, gaçýança köş, görýäňe toýlar, ol ýaly sowşun, sere sap kowşun, aýp tipi başlar, kelle ýokarda bana başak, maňa seredeli ýene başak, sabranaman, tanşyma şat, sabranaman, toha berekella. Gaýtama, gaýtala, ugrady tama, gaýtala, özüňi tana, gaýsal, ýokary gaýtala, gaýtala, öýe gaýtama, gaýtala, ugrady tama, gaýtala, özüňi tana, gaýsal, ýokary gaýtala, gaýtala. Talk to me, girl. Baby, it's alright now. You ain't got flow for me. Go touch, you can still touch my love. be the way I'm I don't need the cheese or the car keys, boy. I like you just the way you are. This is true because Стоп, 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 стоп. Так не пойдет. Дайте шума, друзья. Шовхун. Еще громче! Работаем тренд. Lütfen Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde. Karşılaşalım, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde. Karşılaşalım, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla И все вместе поднимаем ручку выше. Или... Jerusalema Ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. But you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangarela. Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Africa. This time for Africa. Танцуй, танцуй, браточек. И танцуем. 3 квартал. Султанчик, поздравляем, ребят. It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge. Сегодня дадим жару. Ручки выше. Stop fighting me, stop. Еще, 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 еще. Либо It's my life. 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 Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good example. Stop telling people how to run their business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Devil's getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my, it's my, it's my, it's my, it's my, it's my. И вот этот момент мы должны все вместе просто прыгать. Злига Томика, вы готовы? Или, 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 или. Ручки выше. Вы готовы? Just follow me, we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I say this looks like a job for me, so everybody just follow me. We need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Браточек. با خوش آمدتان bizga farqish ne tojikmi yo o'zbekon Ana bola nima deyapti tojikcha gapiryapti da kujo kujo de boshimni qotiryapti. Assalom xush omadit nag'mikor salomatit kaybozana omadit ey bachcha xush omadit. Assalom xush omadit nag'mikor salomatit kaybozana omadit ey bachcha xush omadit. Ana bola nima deyapti tojikcha gapiryapti da kujo kujo de boshimni qotiryapti. Yor омаду ёр омад, хандида ёрам омад, як боса талаб кардам, чашмаш ба гирён омад. И немножко латино. Мы сегодня устали. Наша свадьба только начинается, друзья. Mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza duro. No te quite ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sácale duro. Balanza, yo más locura, morena, ven a mi lado. Ninguém vai ficar parado, quero ver mexer com duro. Balança, eu más locura, morena, vem a meu lado. Ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar o duro, vamos dançar com duro. Oi, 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 oi. Put your hands up! Right now, right now, right Закирчик. Или вас? Дальше вы? Да. Ну что, друзья, надеюсь, вы не устали. Едем дальше. Тогда поднимаем ручки выше. Еще, еще, еще больше. Вы готовы? Свадьба только начинается, друзья. Закирджан, идем, брат. Вы просто супер. Молодцы, друзья, спасибо. Давайте поблагодарим диджея Ихтика, дорогие друзья. Молодцы, спасибо за поддержку. Браво! Ko'p rahmat, salomat bo'linglar. Сам себе аплодирую. По нограмму все идет. Oqshomimizni davom etamiz. Aziz do'stlarimiz, ayol kishiga kim do'st? Ayol kishiga kim do'st? Ayolga kim do'st? Farzand? Yo'q. Ayolga kim do'st, og'aylar? Ayol kishiga erkak do'g'on do'st, og'aylarimiz. Keling, davra kechamizda yana bir bora asal asal to'y dasturxonlarini yozib, nig'matlari tayyorlatib, do'g'onning asal kechasi, nikoh kechasini balla o'tirgan kelinoyimizning akajonlari Bomirajon akamizdan, Ro'zimurodjon akalarimizdan, Bomirajon akamiz, Rustam akalaridan, yengalaridan qolaversa ham shuda Otajon akamiz, Sulton akamizning oldindan ham kelin kuyovimizga baxt, taxt, omad duo qilib, shu davramizda akajonlarini sizlar qarsoqlaringiz sazandaning muzikasi bilan davraga taklif qilamiz. Shu ustozimiz Bomurod aka tutib o'tirgan to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin. Ilohim baxtli, taxtli, molli, mulkli yurtimizga kerak bir abadiy xushro'y oila qurib qo'ysinlar deymiz. Sizga ham o'g'illaringiz kuyov bo'lsin, qizlaringiz gelin bo'lsin. Doimo siz bilan yaxshi kunlarda diydor ko'rishma Xudo nasib etsin. Yana bir bora akajonlar, sizlarga kuyov bolamizning qadami muborak bo'lsin. Rustamjon, ömrünüzə bərəkət, rizq davlatingizə bərəkət, katta rahmat, salomat bo'ling. Almidom shunday yaxshi kunlarda, to'y tantana kunida duch kelmak Alloh dargohida Xudoning o'zi har kim, har bir mo'min musulmonga nasib etsin. To'ylarda uchrashib turaylik. Katta rahmat, salomat bo'linglar, katta rahmat. San'atkorlar, sizlarga ham katta rahmat ukalarim, umringizga barakat. Спасибо вам всем, музыкантам, katta-katta raqosa qizlarimizga, DJ ukamizga, hammangizga. Endi akalara navbat berdilar. Avvalambor mehmonlarimiz assalomu alaykum, qadamlaringizga hasanat deymiz, xush ko'rganmiz. Qudalar assalomu alaykum. Qudalarimizga kelin qutli muborak bo'lsin, oyoqlari tushumli bo'lsin. Bizlarga kuyov qutli muborak bo'lsin deymiz. Kuyov emas, o'g'il qatorida quchoq ochib qarshi olibmiz. Demakki, inonchimiz bor. Shu inonimizni oyoq osti etmas. Ikkalasi shu qo'shilibdi, qo'shani bilan qo'sha qarisin. Kelin bilan kuyov baxtli bo'lsin. Bularning baxtini Alloh shoyatlik etsin deymiz. Akalari, bizlar ham akalari endi qani Ro'zimurod bobojon keling beraman. Men o'zim gapliman, gel ukam, gel. Kelinglar. Ro'zik qani? Atash Atamurod, Atamurod shu yerda. Yengalari Nasibaxon, Nasiba gelin. Qani, qayerdalar? Nasiba, kelinglar, keling. Man o'zi o'vas. Endi shunaqa bo'ladi, uka, qariyversak erkak erkak bo'ladi, qariyversa qo'rqoq bo'ladi. Shuning uchun xotin gaplasin dedi. Kelinoy. Va endi men qudalarni ham qutlab qo'ydim. Qudalarimizga gelin muborak bo'lsin, bizlarga kuyov muborak bo'lsin. Kuyov emas, o'g'il qatorida xizmatni ko'rish nasib etsin hammamizga ham. Sizlar ham mana to'y bari o'tiribsizlar, to'ylar qutli muborak bo'lsin. Albatta bugungi ba'zi bir yine akalari ham kelib yetdilar. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra yetishib kelib yetishmadilar. Va Otajon ukam, Sulton ukam, yengaynam, Bayramgul yengam, bularning ham oldindan va yoshlarimizni tabriklaymiz, qutlaymiz. Allohim bularning baxtina, umrina Alloh taolamizning farishtalari amin desin. Alloh taolamizning nurlari yog'ib to'xtasin. Almudama topanlari tupanlari to'ylara buyursun. Agar shu niyatlarimizga qo'shilgan mehmonlar shu davrada bor bo'lsa, chapak chalib alqishlasangizlar bahayot xursand, minnatdor bo'lar edik. Katta rahmat. Спасибо вам большое, огромное. Qudalar, sizlarga ham rahmat. Almudama shunday to'ylarda qatnashib to'xtaylik. Endi bir og'izdan mana поздравить edasizlar. Ro'zimurod ukam, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar. Ukamiz Enajon. Будь счастливы. Davlat, Samgiyov, nasib bo'lsa. Xudodan также tebriklar. Canan sağ olsun, bahtınız uzak olsun. Bahtlı olunlar. Eneş uka, Davlat ukam, sizlar Davlat kuyov sani ukamizdek bizlarning. Eneş baxtli bo'l. Qaynana, qudalaringga, sizlar ham qudalar спасибо, Tangri Sog' bo'linglar katta. Hammasi uchun. Eneş sen ham aqlli bo'l, Davlat sen ham yaxshi qara. Bizning imonatimiz sening imonatingdir. Baxtli bo'linglar, sog' bo'ling. Поздравляю, baxtli bo'linglar. Hamma yaxshi orzu niyatlar sizlarga. Yengalari ham bir og'iz bir og'izdan gapirsin. Bi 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 bi. Ya, eng ganja akasi. Davlat ukam, Eneş ukam baxtli bo'linglar. Nasib bo'lsa beshalangiz to'yda o'tiramiz. Eneş hamisha bizani yuramiz aka. Buncha gapdan so'ng bu tomodoshini ukasi-da qotirib o'tardi, yorib o'tardi. Rahmat, salomat bo'linglar. Endi kelinglar sizlar o'ting bu tomonga. Bizning anakonda hurmat bilan uchta yengalari to'xtabdi. Ana hurmatini qozonib, ana o'rnida dika to'xtagan mana Nasibaxon yengajonisi. Marhamat. Rahmat qudalar sizlarga. Rahmat. 1009 Tangri yalqasin. Davlatjonning enasining, otasining o'rnini tutib turdingizlar. Katta rahmat sizlarga. Sizlarning soyangizda shu yerlarga yetdik. Rahmat. Gelinam sizlarga qiz tek bo'lsin, gelin bo'lmasin, qiz tek bo'lsin enajon. Ayaklar düşümlü bo'lsin Xudoyjonim. Indiki yillara nasib bo'lsa Davlatjon bilan enajoning beshik to'ylarida o'tirali. Baxtli bo'lsinlar. Qudalar, sizlərə gəlin mübarək olsun, gülər yüzünüzlər solmasın. Həmişə qızımıza, qızınızlar tək görünlər. Baxtlı olsunlar, bəçələri köp olsun, gülər yüzləri solmasın heç qaçana. Rahmat. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Спасибо вам, Rustamjon, siz ham Allohim shu oshiqoning pillari almudamo shu depangizda dika to'xtasin. Umringiz uzoq bo'lsin, shunday yaxshi to'ylarda xizmat edasiz. Xizmatingiz Allohdan buyursin. Katta rahmat. Спасибо вам огромное. Shu yerda bir minut Rashid. Chapak bo'ldi, аплодисменты звучали, duolarimiza Hindiston tilida gapiramiz. На индийском языке знать не трудно. Gapingizga xe qo'shasiz, индийский bo'ladi. Aka yengalara rahmat xe. Bulara bir chapak chalinglar xe. Uzatamiz. Tumse pyar xe. Спасибо, maestro. Bravo. Aka ukalarimiza, yengalarimiza rahmat. Keling azizlarimiz, yana bir bora ko'ngillarimizga o'tgan ikkala yosh to'y kechamiz. Eng azizlarimiz sabrsizlik bilan navbatini kutib o'tirgan ekanlar. Davra tomoshamiza Hacı bor kelgan Hacı buvilarimiz, Dilaram opa, keling sizdan Hacı buvi sizni ham davraga chog'iramiz. Davramizda Zulfiya opa, sizdan ham bir mazali mazali so'zlar eshitamiz deb. Shunda Hacı buvilarimiz yanında Zulfiya opa sizni ham, Zulfiya opa sizni ham birgalashib shu davrada to'ylagan to'y mikrofon yoniga chaqiramiz. Qadamlaringizga hasanat, to'ylar muborak bo'lsin, xush kelibsizlar. Maestro. Assalomu alaykum Hacı buvi. Muborak bo'lsin, xush kelibsiz. Assalamu alaykum aziz qudalar, qarindoshlar, xalabachalar. To'ylar muborak bo'lsin. Mahirajon, to'ylar muborak bo'lsin. Nigora xonim, Zulfiya jiyanim, Lavara kelinlar muborak bo'lsin. Davlatjon bilan enajon Xudoyim baxtli, taxtli, o'g'illi, qizli bo'lib, nasib bo'lsa bugun shu kunlara nevara to'ylarda o'tirmak nasib etsin Allohjon. Qudalar sizlarga kuyov muborak bo'lsin. Xalabachalar sizlarga kelin muborak bo'lsin jiyanim. Uyaltirmang. Sizlere hem nasip etsin Allah'ım hacılara varmak, hacı olmak Allahcan. Həmişə yaxşı günlər olsun, toylar olsun. Qolu qardaşlar, toylarda həmişə şuna görüşüb yürüyəli. Mübarək olsun. Xudayım qismətləri buyursun. Ayakları düşümlü olsun, dövlətli gəlin giyov olsunlar Allah canım. Həmişə şuna yaxşı günlərdə görüşmək nəsib etsin həmmimizə. Toylar mübarək olsun. Assalomu alaykum qarindoshlar. Ana bugun bir ajoyib yaxshi to'y. Ana Davlatcanning mana bugun baxt to'yi. Ana iloyim kelin muborak bo'lsin. Oyoqlari düşümlü bo'lsin. Shu sizlarning uyingizga shu baxt getirsin. Hamisha yaxshi kunlarni, to'ylarni ko'radi. Yigit bilan ana kelinam safarlari bexato bo'lsin. Sağ aman ishlab, sağ aman kelsinlar. Iloyim baxtli bo'lsinlar, o'zlaridan ko'palsinlar, iloyim. Salomat bo'linglar. Shu orzulara chapak chalonlaring otasi pul topsin, onasi non yopsin. Ko'p rahmat. Salomat bo'linglar, davom etamiz. Yana bir bor aytishim kerak, azizlarimiz, shu Nigora yengamiz, Bayramgul yengamiz ish safarlari bilan musofirda yuragan ekanlar, iloyim. Bular ham disklarni ko'radilar. Birovga kuyov, birovga kelin muborak bo'lsin. Xudochiligi uzoqdan bo'lib qolsin deymiz azizlarimiz. Shu kun davraga hoji onalarimiz gapdilar, hoji bibilarimiz gapdilar. Shu to'ylara boramiz, onalar boradi, konsertga boramiz, onalar boradi. Xalqqa xizmat qilamiz, onalarimiz alqishlari bilan yolqab turadi. Onajonlar, jonlaringiz, tanlaringiz sog' bo'lsin, boshlaringiz omon, ilhom, umrlaringiz ziyoda bo'lsin deb shu kichkinalik she'rimizni aytib, izidan Zakirjon ukamizning jonli ijrolari bilan to'y davom etamiz degan umiddamiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onamning tarifi, mehri boshqacha. Do'stin onam 80, 90, 100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizani o'ylab, tuni kuni Xudodan baxtimizni so'rab. Onasiz qolganlar do'ymidi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba obro'y bo'lsa ham, qo'lida million puli bo'lsa ham, yanında otasi g'oyat bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, albatta farzanding baxtini ko'rsin. Yetimlik dardining azobi kursin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimning dardini yetim biladi. Uni dunyosi hamisha kam bo'ladi. O'zidan o'tgani o'zi biladi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onam ba Allohga shukr qilaman. Onamga ming bori ta'zim qilaman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onajonlarimiz bor dunyoda hayotimiz boshqacha. Shu kun zalaga kelganchilar, dasturxon oldida o'tirgan onajonlarimga izzat qilganlar. Birgina qarsoq chalinglar. Ona bor dunyoda hayotimiz boshqacha. Shu zalga kelgan onalarim o'ynasin, opa-beka singillar, yengalarim o'ynasin deb. Zakirjon ukam Jo'rayev. Hazırmı o'zlari? Keling davra kechamiz Zakirjon. Ukam shu. Mali, hazırmı yiğitler? Yoshlarimizni to'y gecasini kutlab, специально по заказу Малого сегодня танцуют. Танец и лезгинка. Встречаем, дорогие друзья, танцевальная группа. Поехали! Ваша поддержка, маэстро. Снег летит, как нечистая, улыбнусь, и снег растает, потому что я влюблен. Дни мои легки, беспечны, судьба ко мне сердечна, потому что я влюблен. Кочка кажется горою, ручеек большой рекою, потому что я влюблен. И поляна маков красных весела, как детский праздник, потому что я влюблен. Не придется летом осень, конь меня с седла не сбросит, потому что я влюблен. Не сгорю в огне кромешном, не пойду году, конечно, потому что я влюблен. Не иду к тебе, лечу я, под собою нот не чуя, потому что я влюблен. И дожди мне словно росы, не вручит мне старость посох, потому что я влюблен. Потому что я Снег летит, как нечистая, улыбнусь, и снег растает, потому что я влюблен. Дни мои легки, беспечны, судьба ко мне сердечна, потому что я влюблен. Кочка кажется горою, ручеек большой рекою, потому что я влюблен. И поляна маков красных весела, как детский праздник, потому что я влюблен. Потому что я влюблен. Давайте поаплодируем чарджуским горячим пацанам. Браво! А теперь танцуют все. Zakir Jo'rayev, поехали, ketdik. Qani ketdik. Hammasini ayt. Joningga jon berishlarimni ishonmasang oynadan qara. Olmaota kelishlarimni qo'llarimda qaynoq yuragim sen tomonga titirlamoqda. Qo'shnilardan uyalma jonim, sevarkan deb pichirlamoqda. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldi. Ey qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldi. Kechagi kun sira ertaga qaytmaydi. Ushbu kunlarga hech nima yetmaydi. Molimni berayman, o'zim erkalayman. Siz uchun bugun sho'xdan kuylayman. Dadajonim mani, onajonim mani, odamda ikkiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Saliklar gibi kızma. İzne berish diyor. İzne berish diyor. Kızışmam yana birden. Razgine razgicha oyna. Razgine xiyol choyna. Qasrimlardan bardam. Har kime birdan Zakirjan! Закиржан, красавчик! Ну что, друзья, едем дальше! Все на танцпол! Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Subiendo y bajando. Bailando, bailando, bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca, una noche loca, ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca, con tremenda nota. Tú me miras y me llevas a otra dimensión. Tus latidos aceleran a mi corazón. Tus latidos aceleran a mi corazón. Qué ironía del destino no poder tocarte, abrazarte y sentir la magia de tu olor. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Bailando, bailando, bailando. Ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando. Skinhead, dead, everybody gone. Situation aggravated, everybody alligator in the suit on the lip, everybody gone. Bang, bang, shot, everybody gone. All I wanna say is that they don't really care about us. Здесь Барсик должна быть. Барсик, где ты, брат? Танцуем! Tryna get a little VI, down on the low key. She know how it is. She was checking up on me. From the game, she was spitting in my ear. You know she know me. Decided she. She had me feeling like she's ready to blow. И не расслабляемся. When I told her, when it got down, she said, come and get me. I get so caught up, got you called me. Her and my girl, that's the homie. Next thing I knew, she was all up on me screaming. Еще раз по просьбе наших гостей звучит следующая композиция. Görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok. Сегодня слушаем этот трек до конца, друзья. Не убираем. Поднимаем ручки выше. Artık hayatımdan çıksan diyorum, bu ikili delilik sona erse, ikimiz için de hayırlısı diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi, bir bilsen ne kadar yürekten istiyorum. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok. Bala bärikdi, şok diýilýän dämi sen? Bala bärikdi, tansyň däli sen. Bala bärikdi, şok diýilýän dämi sen? Bala bärikdi, tansyň däli sen. Bala bär, bala bär, bala bär, bala bärikdi, bala bär, bala bär, bala bär, bala bärikdi, bala bär, bala bär, bala bär, bala bärikdi, bala bär, bala bär, bala bär, bala bärikdi. Bala süýş, en satjan süýn. Saçyny sal düýn, başyny bar düýş. Günüm doldy hany düýn. Bal bunun bar düýş, indi çek sag süýş. Bala çek sag süýş. Bar bu düýş, bala çek sag süýş. Bala çek sag süýş. Çek sag süýş. Çaralary öçür, gapylary ýap, sesi gulaga ur, meni Pacquiao. Bala durşuna suw, edil sekiz ýap, edil double U, sekiz iki ýan, edil iki ýaş, çekip iki gapdaly, mete gowy däl hem gapdara, kellesine giýjek maňa tapdyrar, gerek edip bile bolýa muňa ýaltalar, atmaly öwüş, gaçýança köwüş, görýäňä toýlary gül ýaly sowuş, seresap köwüş, aýak ýykyp başlar, Perede mokaşa, maňa seredýärler ýeňsäni gaşap, Şapranaman, tanşyma şat, şapranaman, dohy berekella. Ya salam aleykum arma parmon. Ölmedi yet, yetmedi var var. Yarısı sırtar hemişe avul. Ay sağ ol, ay sağ ol. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Подними чуть-чуть, братишка, музыку. Дай, дай, дай. А теперь, друзья, устроим караоке. Вы готовы? Вы готовы? Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. А не долгий вечер. О, да, громче только надо. Ночью темную без снов. Еще раз. А не долгий вечер. Просто супер. Станет ночью темною без снов. А теперь просто взорвем. И... Молодцы! Даже ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно. А теперь вы. Молодцы! собираюсь все. И напоследок взорвем, друзья. Знаешь, седая ночь и все мои. Молодцы, друзья. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Мне одному совсем, совсем ничему, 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 А теперь вопросик. Не устали? Дайте шума. Еще громче. Поднимаем ручки выше. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci muçi hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Sadece nefes almam gerekli. Bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme. Beni sevmezsen sevme. B5 baba zirve. Neyse yarışına girme. Bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Kanka çok iyi. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme. Beni sevmezsen sevme. B5 baba zirve. Neyse yarışına girme. Bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Bir dostum var o'rgatadi danolikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Bir dostum var o'rgatadi danolikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dostum dostum. bo'sh qolmaganlaringizga rahmat deymiz. Azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, shu kun davraga kelib, ko'ngillariga o'tgan ikkala yosh odrisiga arzularni aytib yetishmagan, el sovg'at serpoylarni topshirib yetishmagan qavm qarindoshdan kalaningiz bormi? Дорогие друзья, уважаемые гости, среди нас остались те, которые еще не успели поздравить молодую пару. Есть такие? Kelingda to'yimiz oxirgi paytiga yaqinlab qoldi. Faqat yana bugun barcha bolalarimiz yugurishib, shu shakarli tort oldida aylanib turibdilar. Sani ko'zi ro'yma-ro'y rang berdi-yu yor yor, ikkila quda dang durib to'y berdilar yor yor. Oltinning, kumushning kuynasi bo'lmas, atamni, onamning bahosi bo'lmas. Ata rozi, Alloh rozi, onam rozi, payg'ambarlar ham. Keling shu davramiza. Faxriddin aka sizni. Ko'chan sahal yordam beringlar iltimos. Davlatjon akalari Faxriddin akamizni. Xalajoni, Gullalajoni, Makira xola. Shohrat og'a. Shu davramizda endi Bayramgul yengamiz shu musofirdan kelib yetishmagan ekanlar. Yo'qligini bildirmasin akalari buvajon. Davramiza yengalari Nasiba yenga. Keling sizlarni davraga chaqiramiz shu kun to'yga gelenlar hammasi. Qalaversa shu yerda Zeynep amma, siz ham keling ammajon. Keling shu yerda ikki qudani chaqiramiz. Buvajon. Buvajon. Keling, keling Nasiba kelin bilan birgalashib kelinglar. Davlatjoni xolasi. Qani Faxriddin akam qani? Aka keling. Buvajon keling. O'zlaringiz kelib turib siz qudalar ham chaqiringlar. Quda, идемте сюда. Nasiba yenga, siz ham keling, keling, hamma keling. Shu kun shu to'yga gelenlar qimmatli vaqtini tiqshatib, sizlarning shodligingizni bila-bila paylashmak uchun kelan ekanlar. Shu gelenlarga ham bir tangri halqasini aytib, do'g'anlaringizga, shu jiyanlaringizga bir asal-asal niyatlar aytib, izindan ham shu tayyorlagan bir xushro'y shakarligi bor ekan, xushro'y torti bor ekan, pastasi. Shuni kesib to'yimizni davom etamiz. Endi qizi boring nozi bor. O'g'lingiz davlating boshi, qiz go'ningizni qo'shi. Dar qarinda dalashan, bir hovlida o'ynashan. Doğan doğanın kalası ağaylar. Buvajon, senden başımız. Toya gelen aziz mehmonlar, bizleri izzetlep, yaşlarımızı izzetlep, gelenleriniz için hemmelerinize bir 9 Tangri yalkasın. Yaşlaram nime? Az birgine olsunlar. Gelinim baran öyüne, od bilen girip, külü bilen çıksın. Ayağı düşümlü olsun Xudaycan. Bu yaşların hiç kaçan yüzleri solmasın. Gelinim sizlere kutlu olsun Xudaycan. Güyovum bize mübarek olsun. Kızımızı incitmesin. Ağzı birgine yaşap yürüsünler Xudaycan. Hemmelerinize bir 9 Tangri yalkasın. Hay, первую очередь, assalomu alaykum hammalangizlarga geldingizlar, mehmonlar, спасибо katta. Güvan bizlere mübarek olsun, yaşlar baxtlı olsun. Enecan kızımızı verdik. Yaxşı qaranglar, saçından bir tar düşmesin. İnşallah baxtlı olsunlar. Nasip olsa. Hammalarga ham поздравляю. Düşümlü olsun Xudaycan giyev. Sizlere ham kızlarınızla. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Bu oğlumuz Davlat'a, kelinimiz Nasibaga. Ha? Ha, enajon. O, o Shuhrat. Bu uzoq umr, baxt, saodat, orzu, nima orzu umid etgan bo'lsa, Alloh umid yetkazsin. Bu shirin shakar yashasinlar. Bizlar ham shu dik to'xtab hammasini nima deydi? Assalomu alaykum. Orzu umid nima bo'lsa, Alloh o'zi yetkazsin. Mana berdim. Aytmadim. Eneşke devlet baxtlı bolunlar. Az bir yaşanlar, sağ olun bizlere şu. Kudalar sizlere hem Tanrı Spasiba katta rahmet. Baxtlı bolunlar eken. Devlet sen hem yaxşı qarab eken bize sağ ol. Baxtlı bolunlar, sağ olun. Davlatjon, enajon, baxtli bo'linglar inshaalloh. Xudoyjonim, Allohjonim, o'zlaringizdan ko'palishib gidinglar. Xudolar sizlarga 1009 Tangri yalqasin. Xudo mezdoğan bo'lalı inshaalloh. Rahmat. Uzaktan ve yakından gelen aziz mutmanlar, uzaktan ve yakından gelen aziz mutmanlar, şu gün hemmemize Məlim Boşyalı, oğlum Devletcan'ın ve kendimiz, indi kızımız oldu. Enacan'ın bağıt toyu toylanıp duran, bunlara uzak bağıt, maşasında azı birlik, elmiden en yaman güler şu günden hem onat olmağını arzu edemiz. Güler yüzleri solmasın, kayınlarına barış gelişle ağzı bir vefalı olsunlar. Kudalar sizlere hem toylar mübarek, barış gelişimiz uzaktan olsun, elmiden onat günde görüşelim. Hemmemize şundak onat tutmak nasip etsin. Toylarda onat günlerde görüşelim. Ay yaşlar baxtlı olsun, Maxira, Faxriddin, Nəsibə, Nigara, gelin marək olsun, dalasılara kiyov marək olsun, vaxtlı, taxtlı olsun, yaşamağa vaxt deyən olsun bunların. Uzaq ömrü, Allah bunlara uzaq, uzaq, uzaq vaxt versinlər. Büyük şükürlərə bunların çilə toylarında oturmaq nəsib etsin. Həmməmizə toylar mübarək olsun. Ay, şundan yaxşı gaplar aytildi. Men ham shu orzularning hammasına qo'shilaman. Zulfiya jiyanim, Nigora qizim, sizlarga to'plaganlaringiz hamisha yaxshi kunlarga gitsin. Shundoq yaxshi to'y bo'ldi, shundoq yaxshi qarindoshlar, yaxshi odamlar bilan quda bo'ldik. Xudojonim, qudachiligimiz umrlik bo'lsin. Yoshlar ham baxtli bo'lsinlar. Bir-birini tushunib, yaxshi bir vatanimizga bir примерно bir mashqala bo'lib yetishsinlar. O'zlaridan ko'palishsin. Nigarjon, to'ying muborak bo'lsin. Ana shu kun shundan yaxshi to'y berdingizlar. Allohjon bachalaringizning yaxshi kundan quvoninglar. Ko'ran azoblaringizning rohatini ko'rib, nevara, chavara, avara ham ko'ringlar. Zulfiya opa, to'ylar muborak bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Shundan yaxshi to'ylarni to'xtadingizlar. Kuyov sizga ham katta rahmat. Xudolar sizlarga rahmat. Kuyov muborak bo'lsin. Endi bizlarning yana bitta qizimiz ko'palishdi. Nigarjonning yana qizi yo'qdi, yana qizlari bo'ldi yanında. To'ylarimiz to'ya ulashsin, xudochiligimiz umrlik bo'lsin. Opa, keliningiz ham muborak bo'lsin. Davlat baxtli bo'l. Assalomu alaykum uzakta yakından gelen mehmonlar. Mana bugün jiyanimiz Davlatcan, gelinimiz, emas kızımız Enecan. Baxtlı bolunlar, apa, gelinin ayakları düşümlü bolsun. Kızımız bolsun, Xudoycanım gelinimiz emas. Nene size hem gelin marek bolsun, ayakları düşümlü bolsun. Neverek eliniz merak olsun. Assalomu alaykum uzaqdan yakından gelen aziz mehmonlar, hammangizga Tangri yalqasin, gelenlaringizga. Nasiba qudam, boycan quda, daycanım, buların baxtını həmişə quvonib yürüyəli, dövlət bilan, Nasiba, dövlət bilan, enecanın Allahım ömürlük bolsun. Bir yastıqda qarısınlar Xudayım. Həmişə gülər yüzləriniz solmasın. Sizlərin eşiklərinizə həm gülüb oynab Bahtı saadat bilen hemişe gülüp yine yanlarınızda aylanıp aylanıp gelip durmak nasip etsin. Hiç kaçan yüzlere çıtılmasın. Bizlerin kızımız, ülkemin kızı yok, kızı yerine. İki oğlu var. Bir tane kızımız oldu nasip olsa Xuda ettirse. Rahmet sizlere bakan kızlarına min de kız Tanrı yalkasın. Allah razı olsun. Allah'ım uzağı bilen beğentirsin hemmemizi. Tanrı yalkasın hemmelerinize. Allah razı olsun yine bir kere. Shu yerda Faxriddin akamiz size og'aylar sizlar shu Nigor opama gelin muborak bo'lsin. Elinden işini ağzından aşını oladigan super gelinlari biri bo'lsin. Buvajon tug'anim Nasiba yenga. Zeynep opa, sizlarga biraz ses açmaga şansı var mı şunun? Rashchan, biraz ses açыңlar. Ayt. Qudachiliginiz ming emas, milliona cheksin. Baldan şirin bolinglar, katlamadan kalın olinglar. Kudalar da pişmesin. Kudalar bitta kucaklaşıp öpüşsün. Kanı kucaklaşan kudalar yok mu? Çepek svistok yok mu zal? Gelin indi. Şu toy mekanımız yolbaşçılarına, administrasiyasına. Yiğit kızlara rahmet. Tayyorlagan tordu var eken. Gelin tordunu azra yakıravalı gelinler. Yani Faxriddin aka. Sizlar bilalashib. Bojan bilalashib shu tort yanına borish, tortni kesib qo'yinglar, boringlar. Bojan boringlar. Nasiba gelin, boring. Shu tortning yanına boring. Bamrat. Tortning yanına boring. Naparnisangiz bilan, naparnisa. Лёля и Лежана, поздравляем! Счастья вам, молодые! Желаем кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите кавказские, не болейте! Счастья вам! Закир Джураев, держи ихцы. Спасибо. Молодцы. Спасибо. Rahmat oğlum. Спасибо. Indiki qo'shig'imiz xohishlarga ko'ra ko'plaringiz yoringiz bilan, qalaningizlar guz, kipishonınız bilan. Вальс. Белый танец. Дамы приглашают кавалеров. Поехали. Вальс. Ayrıksan sevgilim, sözleri şekerim, tilimden düşmez hiç kuyim sen mezelim, oyunga saçayın alemnin güllerin, kelindi intizar ötmekte günlerim, güzelim sen. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Erlancan. Hayırlı olsun. Baxtlı olsun yaşlarımız. Ay Rahman. Kalbimin kuyaşı zarkakil sevgilim, sen bilen çırağım bu ömrüm hayatım, sen gönlüm erkesi, kalbimin bilgesi, nazanin yarım sen, güllerinin sarası, güzelim sen. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Ay Rahman. Toylar mübarek olsun. Спасибо. Yaşlar baxtlı olsun. 83 gündür bu ayda. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Güzelim sen, asalim sen, dünyada tengi yok sevgilim sen. Ay Rahman. Yaşlar baxtlı olsun. Şurada. Boğacan, Boğacan'ın, Boğacan'ın dost yarlarının xahişine göre. Заключительная композиция этого вечера. Закир Джуная, поехали. Zoma baramda, seni ki görümde, ayran suyun şemalın, yıldıranca gülümde. Omansa baramda, ilk seni görümde. Qara sochli o'rmim, Bakıp doymaz qara gözüm, Elmidam yanımda, Yılgırımda gülümde. Qara sochli o'rmim, Al duymaz qara gözüm, Elmidam yanımda, Yılgırımda gülümde. Ey rahmat, salomat bo'linglar. Keling dog'aylarimiz, hurmatli mehmonlarimiz, massivno, massivno davrani tashlab ketib o'tiradilar ko'p. Keling yazılan dasturxona giden mehmona. Ikkala yoshning yo'li oq yo'ldosh haq bo'lsin deb. Baxti sadat farzandi ko'p bo'lsin deb. Kichkinalik parchasini beramiz. Og'ayinlar hammangiz ham duo parchaga sharik bo'linglar, savoblar deyadi. Parcha bermak poyi davramizning hurmatli yoshlarimizning biri. Jabbar aka sizni davra tomoshamizga taklif etamiz. Keling shu kun to'yda tayyorlagan to'y mikrofon yoniga chaqirib, shu yozilgan dasturxona ketgan mo'min musulmonlarimizga bir kichkinalik duo parcha beramiz. Og'aylar, yana bir bora duo parchaga sharik bo'linglar, savoblari deyadi. Keling tog'a. Assalomu alaykum, muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. San'atkorlar, ana yaxshi to'y bo'ldi, rahmat. Hormanglar san'atkorlar. Yaxshi to'y bo'ldi, ana Nigora. Xudolar nasib bo'lsa, endi kelish vaqtlari chilla to'ylari, o'g'il to'ylari deb ana bugun to'ylar tamom bo'lib o'tiran, nasib bo'lsa, qo'shani bilan qo'sha qarisin, o'g'illi qizli bo'lsin. Amin. Amin. Allohu akbar. Alloh rozi bo'lsin, Alloh qabul etsin. Alloh rozi bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin, gelanlaringizga ko'p rahmat. To'ylarda ko'rishguncha. Xo'sh azizlar. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие мужчины. Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять. нет. Дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Напоследок, самое главное, песню забыли. Какую песню, Закир Жураев? Улянь-улянь просит. Напоследок. Почему же нет? Еще громче! Siz